endi kimga bizning xizmatimiz kerak bo'lsa, 500 ming so'mdan 1 million so'mgacha. O'zi ish qidirib yurdim. Yurmasan, uyinga tashlab qo'y, yurmang, gaplashib ketamiz qolganda. Xo'p. Nima? Online dars ko'rdim. Hasan? Nima qotding? Ham qarang, ham qarang. Baxki. Bo'shantiraman. Bo'shantiraman. Shunaqa narsa chiqib ketibdi bor-ku. Bo'ladigan ish. Uylangansan hozir, yangi kuyovsan. Kelin ko'rib qolsa xafa bo'ladi. Kelin ketgan uyiga. Jo'natib yuborganman. Qizim bilan ko'rishib kelaman hozir. Keyingi oyga surishtirib to'y qilmasak bo'lmaydi. Oyisi boshqasiga berar ekan. Yig'ib qo'ygan puling bor-ku, o'shandan bir. Yordam qil. Dur, qachongacha menga osilmoqchisan? O'zing ishla, o'zing top, nima masanga, masalan kafilliging olganmanmi? Ishlarim yaxshi bo'lib ketsa qaytaraman senga. Xo'p, ikki xonali uyga qattiq uylanmoqchisan, et? Undan ko'ra uyjo qilki, mayli, o'shanga ozgina qarashaman. Boryapti. Senga yetgan xabar. Kayp bilan belay deb tinglayman. Qayoqqa kelasanmi? Bo'ldi, men senga lokatsiya tashlab qo'yaman. Yaxshi kelmadingmi? Men ham bo'lmaydi-chi. Bobodan yaqinda keldim. Hozircha uy qidirib olman. Uyda o'tirib ishlayman, pul topaman deb nima ish bu? Ha, u masala bo'yichami? Tushuntirganim bilan baribir tushunmaysan. O'shuncha qolsa ko'rsataman. Internetdan bitta profil ochasan. Bu yerda efir qilishing kerak bo'ladi. Umuman yuzingni ko'rsatmasliging kerak bo'ladi. Ko'rsatib qara. Jonkalarim, kimda kimga bizning xizmatimiz kerak bo'lsa, 500 ming so'mdan 1 million so'mgacha ichkamga karta deb yozib qo'yinglar.